Jarayonlari, xudo xohlasa, kalosimizda mana ketdi. Yashang, Abduvali. Mana birinchisi. Mana tushirish jarayonlari ham, xudo xohlasa. Ha, sekin tushiryapti uni. Mana kalosimiz olib kelinyapti. Ikkinchisini, xudo xohlasa. Xudo xohlasa, mana ketdi. Ikkinchisi ham. Hop. Mana. Ikkinchisi ham tayyor. Qopqoqlar tushirib oldik, xudo xohlasa, mana. Mana uchinchi kaloslarimiz olib kelinyapti. Uchinchisini qo'ysak, xudo xohlasa. Iqbol akam, Abduvali. Asil bo'ylar. Mana uchinchisi, xudo xohlasa, mana. O, bismillah, bo'ldi. Всё. Mana, xudo xohlasa, cho'mchasini to'g'rilab qo'yilyapti. Kimga kalos xizmati kerak bo'lsa, pastda ekranda nomerlarimiz bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Mana qopqoqlarimizni ham olib kelyapmiz, xudo xohlasa. Mana, xudo xohlasa, qopqog'ini yopdik mana. Kimga kalos xizmati kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Kaloslarimiz bitdi mana.